Bu yilgi yoz mavsumi o'zbek kino ijodkorlari uchun anchagina omadli keldi. Deyarli bir hafta davomida Xitoy Xalq Respublikasining Pekin, Shanghai va Sian shaharlarida o'zbek kinosi kunlari festivali bo'lib o'tdi. Ma'lumotlarga qaraganda filmlarimiz xitoylik kino ixlosmandlarida katta taassurot qoldirdi. Aytish kerakki, ushbu festivalda o'zbek kino ijodkorlari tomonidan suratga olingan 5 ta badiiy film taqdim etildi. Sarvar Karimov rejissyorligidagi Sehrli qalpoqcha filmi ham aynan ushbu kartinalardan biri. O'zbek kinosi kunlari haqidagi aniq ma'lumotlarni keling, hozir ijodkorning o'zidan tinglaymiz. Ilk bor Xitoyda o'zbek kino kunlari o'tkazilishi. O'zbek delegatsiyamiz 6 kishidan iborat edi. O'zbek kino milliy agentligi raisi Otabek Musayev boshchiligida bordik. Filmlar bu Yolqin To'jiyevning Hayotda filmi, Abduxalil Minorovning Ota filmi, Mansur Abduxoliqovning Quduq filmi, Hilol Nasimovning Tubanlik filmi hamda biz tomonidan tasvirga olingan Sehrli qalpoqcha filmi namoyish etildi. Xo'sh, xitoyliklar o'zbek kinolari haqida qanday fikr bildirishdi? Umuman olganda festival juda ham ko'tarinki kayfiyatda o'tdi. Judayam yaxshi qabul qilishdi. Filmlarimiz xitoy tilida namoyish etildi. Ular o'zlariga tarjima qilishgan ekan. Yana bir ma'lumot, Xitoyning mashhur telekanallaridan birida festival haqida maxsus reportaj efirga uzatildi. Bu esa nafaqat filmlarimiz, balki o'zbekona milliy urf-odatlarimizni ham chin mamlakati bo'ylab ommalashishiga xizmat qildi. Ushbu festival doirasida xitoylik kino ijodkorlari bilan aynan o'zbek kino ijodkorlari o'rtasida qandaydir ijodiy rejalar to'g'risida ham kelishib olindimi? Ha, xususan Shanghai shahrida bo'lganimizda, o'sha Shanghaida festival o'tkazilar ekan. Shanghai xalqaro kino festivali. Biz shu festivalni rahbari bilan ko'rishdik. U aytdi, yangi tasvirga olingan filmlar bo'lsa, premyerasini Shanghai shahrida o'tkazamiz, festival doirasida. Filmlar bilan kelinglar, kutib qolamiz deydi. Bundan tashqari, yaqin kelajakda agar imkoniyat tug'ilsa, o'zbek va xitoy ijodkorlari tomonidan birgalikda film tasvirga olish to'g'risida ham fikr yuritildi. Javoblar uchun sizga kattakon rahmat, ijodingizga esa omad tilab qolamiz. Nilufar Farhodova, Shuhrat Fayozov, O'zbekiston onlayn informatsion dasturi uchun.